Valillahil asmaul husna fad'uhu biha degan Alloh taolo. Alloh taoloning go'zal ismlari bor, asmaul husno. Bas Allohga ular ila duo qilinglar. Allohni ular ila chorlanglar. Alloh taoloning Al-Jabbar ismi. Bu ism Qur'onda bir o'rindagina zikr qilingan. Astagfirullah. Huvallohu allazi la ilaha illa huval malikul quddusus salamul mu'minul muhaymin al-azizul jabbar. Qur'onda bitta o'rindagina zikr qilingan. U Alloh shunday zotdirki, hech qanday iloh yo'q, faqat uning o'zi bordir. U podshohdir. Har qanday ayb nuqsondan pok salomatdir. Omon qilguvchidir. Ko'rib, kuzatib turguvchidir. Qudrat sohibidir.